Assalomu alaykum, bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, birodarlar, qo'yish qo'zlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, bugun xudo xolasa 6-iyul 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex yonidamiz, ya'ni Jahongir akamizning xonadonlari ekan biz akalar. Uzoq tanaffus qilib yuborishdi, uzoq tanaffusdan keyin qurbonlikni oldin to'xtab olganmidik? Assalomu alaykum. Bormisiz aka? Rahmat, rahmat, hammalarga salom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana bu yo'qolib ketdingiz aka, uzoqlashib ketdik-a. Yo'q, bo'layapti, Xudoga shukr. Prostemga qilmayapti, sotyapmizda? Ha, zakaslarga. Xullas akalar, bugungi videosyomkamizda qo'zilar, katta qo'chqorlar, yemlashga, uruqqa hammasidan bor. Videoni oxirigacha ko'rasizlar, chiroyli syomka qilib beramiz. Taroziga, oyog'iga har doim sotiladimi Jahongir aka? Sotiladi. Taroziga bor, katta qo'chqorlar ham, ha? Nechta qo'chqor keldi obshe? Obshe hozir 120 ta chiqaramiz. 120 ta qo'zi bor. Ha. 60 ta katta qo'y bor. 60 ta katta qo'y bor. Qaytdan keldi qo'ylar, talasmi hammasi? Talas qo'chqorlari. Talas qo'zi qo'chqorlar. Talas qo'chqorlar. Quloqlarini qaraylar aka. Talasni qo'zlar endi boshladi. Yo'qda endi. Endi birinchisi mana. Qo'zini. Ha? Yoqsa like yo'qini dislike bosib, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Chiroyli qilib syomka qilib beramiz. O'sha gap. Dastlabkasini butun O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda qilib beriladi. Eski klientlar, obunachilarga, pastdan Jahongir akamizdan qo'yib yurgan akalarga skidkalar har doimgidek bor. Bo'lmasam syomkamizni boshladik akalar. Qo'zlar necha oylik bo'ladi endi Jahongir aka? Ular taxminan 6 oylik. Taxminan, ha? 6 oylik. Quloqlarini qaranglar. Mana akalar, o'sha 170, 160 tortyapmiz, o'shunaqa qo'ylar bo'ladi, ana. Qo'chqorlar bolalar. Mashalloh, ana. Yog'ni kam qiladigandan, mana bunaqa nasl bobidan qo'chqorlar. Qo'ylar udarlari ketdi. Bu nechta sariq sariqlari? 30 dona. 30 dona. Hammasi qo'chqor, ha? Qo'chqor. Sog'lig'i yo'q. Bir dona sog'lig'i. Bitta sog'lig'i bor ichida. Ichida bir dona sog'lig'i. Ichida quloqi butuni ham bor aka, quloqi eni bor ham bor ekan akalar. Aksariyat eni bor qo'ylar aka. Mana shu sog'liq bir dona. Bir dona. Bo'ylari necha santimetr chiqadi bularda? Bo'ylari past 70. Past 70. 80 gacha. 70 santimetrdan 80 santimetrgacha bo'lgan qo'chqorlar. Ammo juda baquvvat akalar, qo'ylarga bitta e'tibor beringlar. Mana. Velikam bo'lib ketadi mana. Ana quloq akalar. Quloq nima qiladi deb kecha komediyaga yozdi akalar. Quloq bu qonining tozaligidan dalolat beradi akalar. Mana. Quloq nima qiladi deydi-yu, baligi bilagi katta bo'lsa nima qiladi degandek gapda endi bu. Quloqi o'sha qo'yni axlajdan, qo'yni sovushiga yaxshi yordam beradi. Bilgani, eshitganim menimcha shunaqa. Quloq uzun bo'lsa qo'y axlajdan o'zini sovutishi issiqda ancha yordam beradi. Juda katta yaxshi qo'shqonlar quloq uzun bo'ladi-yu. Qancha endi bu Jahongir aka bular? Bularni narxini tezlashtirib aytib o'tiramiz. Tez-tez havo issiq. Tezlashtirib yuboringlar narxini aytish kerak deyaptilar. Bular bularini ayting. Ha. 30 dona. 30 ta. Dastakasi bor. Ha. Toshkentgacha. 23 dan qilib beraman. 2 million 300 dan. Mana qarang. 2 million 300 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi bilan. Albatta. 15 tasini teng yarmini bo'lib jo'natib yuborsam ketaveradi. Ketaveradi, tanlamasan. Tanlamasan, ha? Tersa qanchadan ketadi? Quloq uzunlardan. Nima qiladi? Yarmi kerak menga deb. Hamma sharoit har xil-ku. Ha. O'sha polvonlarni, och svetlarni, och sariqlarni qanchadan qilib berasiz kattalarni? O'sha och sariqlari boshqacha ekan o'zi, bilinib turibdi o'zi. Mana. Bular qo'chqorlarni o'sha birinchi bolalarida, keyingilari ular. Mana masalan, mana bularni, mana bularni. Mana mana ularni och sariqlari. Qanchadan qilib terib olsa xullas? Terib olsami? Ha. Xo'p, 15 ta yaxshisini terib olsa 2 million 500 mingdan beraman. 2.5 milliondan. Hammasini 24 dan aytyapsizmi hozir? 23 dan. 23 dan. Hammasi 23 dan. 23 dan. Tushadigan joyi bormi? Kichik olam olsa 23 dan o'tib beraman kichkinalarini. Kichinasini olsa, ha? 2 million 300 dan kam bor. Yana tushadigan joyi bormi yo bo'lishimi Jahongir aka 23 dan? Xudo xolasa shunday 22 qilib yuborsak bo'lmaydimi bir joyga 30 dan olganga? Yo'q. Toshkentgacha 2 million 200 dan hammasini bir joyga olganga ketdi desak, nima deysiz? Chiroyli narx, bilasiz, shart, past-past, shart-shart tezlashtirsak bo'ldi, xudo chiroyli qilib. Endi Qirg'izistondan keldi, bular o'sha yo'llarga kelgan qo'ylar emas, o'sha toza talasdan chiqqan qo'ylar. Sizni bilamiz, aka, bilamiz. Bechi joylar, u axtaratiga. O'zi qo'ylar sifat aytib turibdi. Birinchisi, xudo xolasa. Kalla ko'zlari ham o'zi hali yo'talman qilib qo'ylamasdi. Toza. Hamma toza qo'ylar. O'zi Jahongir akamiz bilasizlar akalar, teri olib keladi, aqa jichcha injiqroq bo'lsa ham olinmaydi umuman. Hammasi yaxshi qo'ylar. Xayri yo'qmi jinday bunday 23 tani? Xudo xolasa, o'sha dastlabkasi bizda. O'zi chiroyli na. 2 million 300. 500 2 million 400 qilib, hali qo'l dusha olib bor baraka, bor baraka yo'q. Bor. 2 million 300 dan dastlabkasi bilan qilib beriladi, ha bo'lmasam, ha? Albatta. Ammo akalar qo'ylar o'sha 200 kilolarni quvib yuboradi yaxshi qarasangiz. Qoralarim bu endi? Kashtarlari. Kashtarlari.
Bella kelgan bitta joy. Jonivorlar palvonligini qaranglar akalar, o'ta yo'g'on qo'ylar aka. Bularni jivoy ko'rish kerak. Imkoniyatingiz, vaqtingiz bo'lsa kelib ko'rib olinglar. Ustida ko'rsangiz, umuman boshqa narsa. O'ta yo'g'on palvon ham toza qo'ylar jonivorlar. Endi bularga akalar nima deydi? Junni olingan yo buni junni olib yuvib qo'ysa keyin ko'rinadi-da bular. Bitta 40 ming bo'lsa qo'ylar holati ko'rinadi, ana. O'zlar. Nechta bu? 30 ta bu. 30 ta. Kashtallar ekanda, ha? 2 dona savlog'i bor, ana. Akalar savlog' qo'li, savloglarni kamdan-kam holatda berishadi, bermay olmaydi. Endi bir xil hammasini. Mana savlog'ini qarang, mashalloh. Ana, polvonlarga qarang. Bitta yin hammasi. Ha? Savlog'mi? Ha, savlog' yo'q. Bittasi bor. Mana shi baqva degan savlog' mana. Savloglar eng kattalar ekanda o'zi, ha? Ana, erta yetilibdi. Qanaqasi? Mana savloglar, kashtani. Qo'yib olavering. Qo'yda yo'l yurib xiralashib qo'ygani bular. O'shani aytayapman-da, xiralashib qo'ygan. Shunchalar, qani, tasavvur qilib ko'ring, u shundan tog'da yurgan paytda vashi yaltirab, jullari nima bo'lib. Yangilarga bular nima deysiz? Qancha bular ham? Bulardimi? Ularni 30 tani olgan odamga dastlabki qilib beraman, ha? 2 million 200 ming so'mdan qilib beraman. 22 dan. Yo, hali 23 dan chiqardimi bular? Bo'ldi, 22 dan qilib beraman. Adashib ketdingizmi? Yo'q. O'zim adashganga solyapman. Xudo xolasi yaxshi, 22 dan qilib beraman. 2 million 200 dan. Endi nagini 30 ta bu 60 dan olsa 22 dan berasizmi ular nagilarni? Otni shuni olsami? Ha, 60 ta olsa. Ha? Hammasini. Hammasini. Savlogda olsa qancha berasiz? Uchala savlogda. Uchala savlogda. Nargina bittamidi? Nargina bitta. Bunda 2 ta. 3 ta. 3 ta savlogda mana. Qo'chqalarini. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'chqalar akalar gap yo'q o'zi. Yana bir hammasi. O'zi sizni videosi ko'rganlar biladi o'zi qanaqa qo'yib kelganingizni. Uchala savlogda qancha beradi? Uchala savlogda. Uchala savlogdami? 21 dan berasizmi? Chola savlovda beraman 21. O'tib beraman, bo'pti. Xo'p, to'y qolar, misol boqaman uzoq vaqt olsa, beraman. Savlovlar zo'r ekanda, chollar sen katta bo'lib ketadi. Ko'p qo'ylar ichida aralashib kelib qolgan bular. O'shani aytaman, mana buni 22 dan bo'lishimi yoki o'tadigan joyi bor mana ular, kashtanlarni bo'lishi. Deyman deb o'ylam, 22 dan og'zidan chiqdi, mana ketdi mana 22. Hammasini olganga. Nagilarni ham olsa 23 dan 22 dan berasiz. Shularni qo'ysa. Hammasini olsa. 60 dan olsa beraman. Gap yo'q. Akalar tavsiya qilaman. Bu qo'ylar kelib ko'ringlar. Hozir bularda o'sha haqiqiy bular qanaqa bo'ladiganini bir ko'rasiz. Vashi vel ekan bular. Qo'chqorlari bor, kattalar. Endi shularni emini otalar emas, lekin o'sha bitta joydan bitta havo, bitta daryodan suv ichib yurgan qo'ylarga hammasi. Talastiki. Shunaqa qo'ylar bo'lar ekan, tushgan. Bexijolat, hech qanaqa gap so'z yo'q. Gap yo'q. Akalar tavsiya qilaman, telefon qo'yib. Katta qo'chqorlar akalar, mana shunaqa qo'chqorlar bo'ladi, xudo xolasa. Ular qarang mana, metrajni qo'ylab qo'yibdi jonivorlar. Juni vaqti zo'r olinibdi, ha, Jahongir aka? Qo'ya o'zi ham zo'rda. Qo'ylar ham haqiqat zo'r chiqib yuboribdi. Qozonda bori cho'mishga chiqardi. Mana qo'ylar akalar. Bo'sh qop tikka turadimi? Bo'sh qop tikka turadi. Turadi. Turadimi? Muzlatib qo'yib turadi. Qo'ylar zo'r. Qo'ylar gap yo'q. Ikkashami bular? Hammasi ikki. Eng qarisali yosh. Mana qo'ylar akalar, mashalloh. Akalar. Kim olsa ham qo'zlar shunaqa bo'lsin iloyim. Mana yosh. Ikki tish bo'pti, ha? Nechta bu? 20 dona. Mana akalar, haqiqat danaylari chiqdi mana 20 ta. Akalar 1 metrga yaqin qo'ylar ekan. Aks qaytaryapti. Achiqda qolib ko'kiradigan bo'pti, ha? Nuqsoni yo'q akalar, mana dalish ketadigan holatda gapdi-da yana. Mashalloh. Qo'yincha Bo'ladjon taroziga qo'yilichi bittasini mana qo'y akalar, ana qo'y. Bilikam. Akalar, bu mana metdan olyapmiz. U 5-6 metr uzoqdan olyapmiz mana. Mana. Bo'yinni qarang. Metrajni qo'ylar. Gap bo'lishi mumkin. Uruq qolaman deganlarga endi aytaqa 5000 10000 dollarlik birinchi sort oliy sort emas, lekin o'shunaqa qo'zlar chiqarib beradi, tarbiyalasa. Ikki tish. Tarozini qo'yaylik. Olib kelavering, qani. Bitta tosh tarozini qo'yib o'ramiz. Tarozini yoqing Jahongir aka. Mana. Boshlaring. 20 ta degan aka, mana. To'sing, to'sing bu yerda. To'singlar. Mana qo'ylar aka, buni qarang. Ashshi baland aka mana shu. 100 kg urib, urib qo'yar shekilli, 97 dan 98 atrofida shekilli. Qani, bismillah. 90 kg aka, 89 kg 900. 89 kg 890 kg ekan mana akalar. 2 yashar. Qip yalang'och. Ha, hech nimasi yo'q ekan. Bo'yin.
Gap yo'q. İki tish. İki tish. Hammasi ikki tish ekan. Bo'ldi, endi xulos ikkinchisidan. Xulos akalar 1 kam 90 kilo ekan-da, 89 kilo, 900, 1 kam 90 ekan. Mana uni qarang. Garbonosi qarang. Mana. Qo'yin chiqani 100 kilo uram ekan bu. Dumbasi kamroq ekan, juda katta ham emas. O'ziga yarashtiribdi. Qo'chqorlar vahshiy polvon ekan lekin. Yem yeb turgan qo'chqorlar akalar. 97 kilo 400 akalar mana. Başta 100 kilo, bir iki günde 100 kilo bulay ekan. Jajava chiqsa, ha? Ha, 100 kilo deb chiqqan qo'y. Mana kira. Dumbana qani tikka mana. Gap yo'q. Xullas akalar qo'ylar 90 kilo, 90 kilo tepasida ekan-da. Xullas akalar tarozilarni ko'rdik mana. Bo'ylari akalar birga yaqin 90 dan balandda, 95, 94. Yaltirab ketgan mana akalar. Mollar. Mana ularsa masalan qassob akalarimizga haqiqa marosimlarga ham yaraydi-da, to'ylarga. Shipotda qo'ylar. Jangir aka, qanchadan endi aka bu oyog'iga optimga aytingchi. Donalab kelma, mana Instagramga oldik akalar. 4,5 million, 5 million, 4 million 800 dan aytildi Instagramga. Agarda 4 million 800, 5 million, 4,5 milliondan chiqarildi akalar, endi buni optimga va boshqa narx bo'ladi. Jangir aka, optimga qanchadan berasiz aka? 20 tadan olsa yoki 10 tani bo'lib olaman desa. Qancha? Optimgami? Ha, kilolarni ko'rdim mana, 100 kilo, 100 kilodan oshiq 90 kilo, 88, 89 kilolik qo'ylar ekan. Eng kichinasi shunaqa ekan. 88, 89 kilo. Semizlar totilgan yo'q. Ayting 20 tasini endi aka. Xo'p. Yaqin qilib bo'lishini aytaveringiz. O'zingiz biladingiz siz, belingizda. 4 milliondan qilib beraman-a? 4 milliondan. Bir joyga. Bir joyga hammasini olganingiz. Tayoq tashlab olsam ketaveramizmi 10 ta? Bo'lsa? Aha, bo'laveradi. Ha, bo'laveradi. Shunday o'zi. Misol 10 ta ko'taradigan nima deymiz? Yo'q demaymiz. O'rtada shunday bo'ladi. O'zingiz kelasiz, aka, kim olsa ham, o'zingiz kelasiz, ko'ngil xolchilik bo'lmaydi. Shunday bo'lasizda ikkiga ajragan tarafini bir tomonini xolaganingizni olaverasiz. 4 milliondan ketaveradi. Taroziga qancha qilib berasiz endi bularni? Taroziga berasizmi o'z taroziga? Taroziga qilib beraman. Qancha qilib berasiz? Bularni 48 ming so'mdan qo'yib beraman. Oxirgi narxi. Aha, oxirgi narxi. Bu ham xuddi 10 ta olsa ham ketadimi taroziga? 10 ta olsa ham ketaveradi. 10 ta olsa ham, ha. Shunday bo'lib olsa 10 ta taroziga ham akalar, kimdir taroziga olaman, shi ham qovon kuymasin deganlar, ko'pchi taroziga ham olyapti-da akalar. Qo'ydi chiqqan taroziga pul beraverasiz. 48 mingdan 10 tasini oling yoki 20 tasini oling, tortib beriladi. Agar oyog'iga bo'lsa 4 milliondan akalar, qo'ylar lekin narxi yaxshi bo'ldi. Shu qo'y boqib yurgan akalar biladi o'zi. Tarozlarni aytdim mana. Qani, yaltillashdi. Boshlaydi mana shu qo'ylar. Mana, akalar. Chinochichi qo'zim ekan, endi tashlabdimi? Mana. Endi to'ldiryapti ekan. 90 qo'zi ikki tish qo'ylar. Endi ikki tish o'tyapti ekan. 5 tasini sal toni xiraroq bir, 15 tasi yaltiroq to'n. Tavsiya qilaman akalar, kelaversa bitta ikkita oladiganlar ham aloqaga chiqinglar. Bo'yini o'lchab beradi, eminni taroziga tortilgani shart emas. Qolgani hammasidan bitta-bittasiga video qilib berilaveradi akalar. Taroziga tortib berilaveradi. Mana akalar sariqlari. Haqiqiy polvonlar jonivorlar qaranglar. Mashalloh. Qolaqancha qoraqroq. Bo'ylaroq ekan bularni qarang. Badallari semiz. Mana akalar qo'ylarni. Qo'y bilan qo'yni farqi bor akalar. Hamma qo'y narxi masalan solishtirib qo'yadi ko'pchilik. Bularni kelib ko'rish kerak. O'sha siz taqqoslangan qo'ylar bilan solishtirib ko'rish kerakda bularni. Mana. Mashalloh. Juni lezada qilib olaylik buni. Yaxshi edi. Ha? Nechta buni soni? 16 dona. 16 bosh. 2 yasharimi bular? Hammasi 2 yashar. Hammasi 2 tish. 3 yashari yo'q. Mana qo'ylar akalar, uzoqdan olinglar, mana qo'ylar borini ko'ringlar akalar. Bu kelib ko'rsangiz toshni 100% olasiz qo'ylarni. Haqiqiy. Shuni tortinchi qo'yinchi qani nechta chiqadi? Jonmaydi bo'lsa, qarang, buni qarang, yog'da qarang. Yonini, mana yonini. Sonni 50 da qarang, 50 da. 2 tish, 2 tish bo'pti. Hammasi 2 tish qo'ydi. 16 dona deysiz, ha? 16. Mana bitta shuni toshni bir toshni yoradi mana shu. Dumbani kam qiladi, oldi keyin qo'chqorlar go'shtni yoradi, akalar. Mana akalar. Qo'chqorga bitta vachini bitta ko'rsatib qo'ying yana. Mana akalar. Ko'rindimi? Bo'ldi, bo'ldi. 97 kilo akalar mana. 97 kilo ekan. Jonivor. Rasa boqaydigan joy ekan, hali etlari bo'sh. Lekin yana kela toshni zo'r beryapti, qarang. Hozir buni. Hozir bunisini ko'ramiz akalar. Ashana olib kelinchi, o'shani ko'raylikchi. Mana akalar 97, 98 kg qo'chqorlar, qarang. To'shdi, qarang buni. Yondan ko'ring. Garbonos chiroyli ekan, ha? Raspolajeniya o'sha deydi. Quloq-quloqni
joylashgani ham zo'r ekanda buniki mana. Oq ko'z, oq tumshuq. Jonim. Bir xijolat. Buni ham zo'r ekan. Tortinchi shuni o'shani qo'yinchi, baldog'i bordi. Mana akalar. Mana shu qushqada ekster yurachiradigan, kalla tuzilishi, quloqlari, garbonosi, dumbalari akalar 95 kilo chiqyapti mana. 95 kilo 100 gram. Dumbasi ham hali kichkinagina akalar. Narsa to'laydigan joyiga kelibdi. Etlari bo'sh akalar, mana qarang. Etlari bo'sh. Qarang, 100 kiloga yaqin. Bular rasa to'laydigan kelibdi-da, Jahongir aka. Gap bo'lishi mumkin emas. Rasa topdi. Yetilyapti ular. Gap yo'q. 16-dagilar mana mana shundan bor. Ovor o'rasidan kelar mana. Xullas akalar mana qo'ylar ko'rdik. 100 kiloga plus minusdagi qo'chqonlar. 16-ta. Bitta shoxli variantidan bor ekan. O, shoxli nima? O, bosh qo'ydi. Qo'yib yuboring. Bitta shoxli variantidan bor ekan. Hammasi jigar mallalar akalar mana qo'ylar. Tikalgan. Qassob akalarimiz biladi o'zi mana, tagin bitta ko'rganda tushunadi. Qaray, mana tepadan olinglar. Tepa. O'ta tekis. Tekis, ha? Kam bunda tikka narsalar. Qancha endi Jahongir aka, 16 tasini qancha qilib berasiz aka? Optimga 16 tani. Hammasini olganga bir kishi oz ishqvoslikka yangi yilgacha boqaman. Qishda go'sht ochib qoladi, ishlabdi. Dumba ham yaxshi ketadi qishda. Qanchaga berasiz aka? Xo'p, bularni bo'lish, ha? Bo'lishini ayting. Bo'lish 4 million 200 ming so'mdan qolyapti. 42 dan. Hammasi. 4 million 200 ming so'mdan Toshkentgacha hammasini olganga yetkazib beriladi. Bularni taroziga tushadimi, berasizmi? 48 ming so'mdan qolyapti taroziga. Bo'lish u ham, ha? Bo'lish, ha. 48 mingdan 55 mingni qo'ylar o'zi ichida ko'p shunday qilasiz. Mana mashq qo'chqonlar qarang. Xato. 48 mingdan akalar taroziga akalar libo joyga ko'rib olsa, bunaqa katta qo'yib, bunaqa zo'rlarni ha, 48 mingdan qo'yib bermaydi akalar hech qayerda. Tonini, zotini, bir korpuslarini hammasini hisobga olinglar. Zo'rlashlar qassoblar ham shu o'rin. Mana akalar. 100 kilo quvvatda akalar mana shular mana. Bo'yinlarni qarang. Mashalloh. Gap yo'q. Mashalloh deb yozib qo'yinglar akalar. 48 dan 42 dan oyog'iga 48 mingdan taroziga ketdi. Metrajlashdi mana. Haqiqiy metrliklar akalar. Mana qo'ylar. Mana qo'ylar qaranglar. Mana qo'chqonlar. Nechta bu? 15 dona. Mana bu kashdan zo'r ekan mana shu. Uluqdan naslga olaman deganlar. Naslga olaman deganlarga mana akalar. Endi tushdimi? Mana yoshlaridan. Mana ham zo'r. Mana o'zi bular urug'i bor, ko'p. Ko'p urug'i bor. Mana akalar. Ajratib olganmiz ko'p qo'ylar ichida. Bulardagilar jivoy ko'rish kerak-da. Bu go'rmanas. Nima bu? Mana qara. Nima bu degani? Zot qanaqa qo'ydi? Bashara qari qo'ydi, nimasini beryapti-ku? Mana ashqovor bitirib, mana shu yerda. Ashqovor mana shu yerda, mana shu. Ikkovi bitta. Mana kashdan kelar zo'r ekan buni. E, mana mana yoqadi. Radmi o'sha yerda. Necha yosh? Savol. Katta qo'y bo'lishi degan bu. Bu ham endi ozgina qolsa kesharda endi. Endi buzibdi, mashallah. Bir chiq ekan. Gap yo'q. Bu ham zo'r, bu ham zo'r. Ham yoshi ham yosh ekan-da. Xudo xolasa. Qo'ylar kuchli qo'ylar, ajratib olingan qo'ylar. Haqiqatan. Mana mana shu ikki o'sherik. Baldoqlar ham bor. Mana buna buna sariq, ha? Mana shu kashtanlar qanchadan berasiz? Bulardimi? Mana kashtanlar akalar. Suvlar nihoyatda butun. Tog' yonbag'riga olib chiqdik mana. Dumbasali razrezi bo'linmagan, pichilib ketadi dedi. Tog'da ko'pincha qurtlab qoladi dedi. Mana. Udar mana. Juda ham qovurg'ali qo'ygan bu. Bitta sherigi bor ular. Mana udar ekan. Menga mana shu yoqdi. Juda yoqdi. Bir-biridan zo'r. Gap yo'q. Taroziga qo'yilish qani bitta ikkitasini bo'lsam, bu yerda endi har xil kategoriya ekan-da. Katta, kichina. Ular endi vashish polvon ekan. Mana buni qarang, mana sariqni qarang. Bu sariq kelsa, mana kilolar yo'qib qolyapti buni oldida. Mana kashtanlar, akalar. Urug'ni olaman deganlarga mana. Mana bir boshdan chiqdi. 1000 dollarlik qo'zlar chiqarasiz-da, endi bulardan sog'liqni udarni qo'shasiz. Hali bola qo'shilmagan bular. Bola qo'shilmagan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qo'y, 2 yasharliklar, gap yo'q. Turing, mana. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Qo'chqonlar. 50 talar, akalar. 50 ta qo'chqonlar mana. Charchog'i bor endi bularda. Qani tarozi yop kelinchi. Mana kela. Qo'chqonni udari. 4 ta kashtanning biri. 90 kilo ekan kela mana. Eng kichinasi mana, eng kichinasi. Ha, sariq o'tib ketdi ko'rgan bo'lsanglar videoda. 16. Ko'rib olasiz 90 kilo. Mana 10 oydida o'sha sariq o'tib ketgan. Mana mana. 90 kilo mana.
Bitta kattasini olib kelinchi, Bolatjon. O'zingizga yoqqanida yirigini olib kelinchi ko'raylik. Mana shuni qo'yaylik qani. Eng kattasi akalar. Eng og'iri bo'lsa kerak, yozib ko'ramiz. 121 kilo chiqib qolsa kerak. 119. 121 kilo? Shunaqa chiqsa kerak deyapman-da. Primerda. U nani sarig'i ham bor tottaligi. Juni bormi? Ha. 117 kilo chiqdi akalar. 4 kiloga adashib bizda. 3 kun 4 kundagi 120 kilo 1 kilo chiqar ekan. Xudo xolasa. Mana yoshi. Yoshini ko'rilgan yo'q-a? Mana kalla. Kallasi. 4 kishi bo'pti. 4 kishi. Ikkitadan qo'l ishi bor. Mana akalar. 117 kilo. 17 kilo oshiq ekan. O sarig'lari bor hali, velikanlari. Haqiqatdan ham. Bularni endi yemlansa akalar. Mana shular 150, 160 ga boradi. Mana bo'shayotdi eti umuman. Qovurg'alar bilinyapti mana, g'adir bidir bo'yapti mana. Ha. Bitta qo'zining eti mana shu yerda, mana shu yerda. Gap yo'q. Endi 90 kilolik qarang, yondagini qarang. Mana buni kirsa olasiz. Mana. 117 kilolik, 90 kilolik. Endi nagilari akalar, mo'llar ham endi akalar 100 kiloga yaqin. Mana. Gap yo'q. 15 ta, ha? 15 ta. Soni 15 ta akalar. Velikanlari, o, kujunni qo'chqara qarang, mana shu dahshat ekan, mana sarig'lari qarang. Jahongir aka uradi. Qancha qilib beradi Jahongir aka bularni endi? Qo'yiq suyug'iga sotasizmi yo narx har xilmi bularni? Qo'yiq suyug'iga ham sotiladi, bo'lib ham sotiladi. Donalar ham sotiladi. Hammasi 15 dona, 90 kiloga 120 kilo opshiq qanchalar? Hammasimi? Hammasi. Xo'p. Mana akalar qo'chqor. Metrajni qo'y, mana qo'ydi qarang, haligi endi tish buzgan qo'chqor. Bir tish. Bir tish. Bir tish. 3 kilodan kam emas. Bir tish kilo deb asa. Bir tish 3 kilo deb asa. Qancha ayting? Qo'yig'i suyug'iga, oyog'iga qanchadan qilib berasiz? 6 million deb olmang yana aka, odamlar cho'chitib yo'lda qilib. 6 million deb yo'q. Yaqinda. Bunaqa. Oddiy baqir chaqasi. 4 million 700 000 da. 47 dan. Katta kichiga. 90 kilodan 120 kilogacha bo'lgani. Ha? Xudo xolasa. Mana. 15 ta bo'lgan. 3 ta sherigi bor shularda. Osga kelsa, 3 egizdi. Bir yerdan keyin bir insonni qo'yadi. Mana akalar. Bismillah. 100 kilo atrofidagilar bular. Uni sal ning ichkaroq ekan, ha? Eng qarisi 2 yashar. Qarisi emas, eng yosh kattasi deng aka. Mana tishlari. Qari, qari. 1 1/2 tish ekan. 1 1/2. 2 tish, 2 tish, 2 tish nimchori, endi. Nimchori. Mana qanaqa adlini qilyapti? Endi buzyapti. Bularni sorti boshqa. Cho'q. Bular boshqa. Oyni botirlar. Xullas hammasini 47 dan berasa. Labza. Shay deyapman-da. 4 700 dan. Taroziga ham berasizmi bularni ham? Taroziga beraman. Qancha qilib berasiz 15 tasini? 48 mingdan qo'yib beraman. 48 mingdan taroziga. Qancha joyda qo'yib beraman? Shunaqa, yana kamdan kam joyda bo'ladi akalar. Endi hamma har xil sotadi. Bizi qo'limizdan keyin yana shuni ketgacha. Bu holatda. Endi nasib qilgan odamga beramiz. Akalar, realni 48 dan faqat optimga. Bitta ikkita oladiganlar taroziga beriladi, faqat kelishasizlar. Holatiga qarab uni ham kelishtirib beriladi. Legiyagina akalar 4 million 700 vashi zo'r bo'ldi mana shular. Yangi yilgacha boqsangiz akalar xudo xolasa o'ta zo'r foyda qilasiz. Rasa olay degan joyiga kelgan. Yo bo'lmasa nima deydi uruqqa sotsangiz ham bo'ladi ichida ko'p uruqlik bor. Optim optir uruqqa ajratib sotsangiz bo'laveradi-da. Albatta. Tavsiya qilaman. Oxirgi partiya birodarlar. Nechta 2 4 6 8 9 tami? 9 dog. 6 ta afg'on, 3 ta arashan. 3 ta arashan, 6 ta afg'on. Mana afg'on qo'chqorlar akalar. Mana o'g'onlar. O'sha mana. Necha yashar bular, Bolatjon? Mana ko'ramiz yoshi. Qo'zi ekan, endi harakat qilyapti. Mana. Toza o'g'on akalar mana. Mana o'g'on. O'g'on kerakmi? Ular ikkitadami? Mana o'zi o'ragan siz o'sha ekan, ha? Mana. Arashan, arashan qo'sovlarga qo'shsa, mana bolani yoradi mana. Mana yoshlar. Ochki. Ikki tish bo'pti. O'shapti. Bu bunaqa afg'onda ham dunmas osilib ketganidan emas. Bunaqa afg'onlar qayerdan yig'dilaring? Yig'dik-da. Bu jonivorlar-a. Bekaga tanaffus bo'lgan yo'q. O'zi sheri eni ham bir. Eni ham bir xil. Naslga ekanda bular-a, urug'ga ekanda. Bu qoralar ham afg'on, ha? Qoralar ham afg'on ekan. 2 dona. Mana afg'onlar. Xudo xolasa. Mashalloh. Ushlab turing. Mana akalar mana shu oltalasi
Afg'onlar ekan. Ikkita qora, to'rtta mallalaridan. Bitta mashinasi qo'zi qolgan, hammasi ikkichi ekan. Qo'yib yuboring, bo'ldi. Bo'ldi. Qorani qo'z. Ezor, turun endi. Mana qo'ylar ekan. Mana shu oltitasi toza afg'onlar ekan. Jongiraga qancha bular narxi aka? 3 arashani. 3 arashi uni addan aytaman. Mana shu 3 arasi, 6 arasi qanchaga berasiz? Mana afg'on to'rttaroq. Bu kattasi ekan, u ashkot degan. Hoz chiqadi u. U quloq ham chunoq ekan-da uni. Chiqishida. Sherga o'xshaydi-ku. Xo'p, bularni 6 o'nimi? 6 o'ni 5 million naqa beraman. 5 milliondan bo'lishi. O'tib beraman. Qo'y qolaman, boqaman. Hali zar qadriga zar kerak-da. Qadriga yetgan odamga o'tib beraman. O'tib berasan? Mana uch, mana uchalasi necha? Bu ikki, uchovi arasha. Qancha qilasiz bular? Oldi ketlari bor, qarang, mana oldi. Bular ikki kishi ekan, ikki kishi ekan bular ham, ha? Bular qancha qilasiz? Bularni 4 million 500 mingdan qilaman. 4 million 500 dan uchalasini. Uchalasini. Hammani taroziga berasizmi ularni ham? Bularni taroziga qo'yib bering. Ha, chiqsa qo'yib beraverding. Hisobingiz chiqsa qo'yib bering. Kelishaveramiz telefon qilib. 9 tasini olsa qo'yib berasizmi? Qo'yig'i suyug'iga? Qo'yib beraveraman. Qancha qo'yib berasiz? Kelishaveramiz telefon qilib olsinlar. Qancha endi kelishamiz deb aytib qo'yaring. Endi shunchasini aytgan. 50 mingni o'tib beraman. Taroziga. 50 mingdan taroziga o'tib beraman. O'tib beraman. Ha, aka, nasl va bu chaqa madroqlar. Lekin nasl hech kim qo'yib bermaydi-yu aslida. O'shanga aytaman, qo'yib ber shularni ham deb. Endi uni chop kelinchi do'stim, maqa uni. Mana. Mavgulidagi haligi nimaga o'xshaydi yurishlari ham. Hozirgi qo'z 2 kishalar ko'ryapsizlar mana. 2 kisharmi bu ham? Yo'q. 4 kishi otdi. Bu tarozi ham bor shekilli, tarozi ham? Tarozi ham yaxshi. Qo'ying chiqaring tarozini bitta ko'raylikchi. Tarozini bitta ko'rib o'ramiz akalar. 137 kilo. Ana yigitlar. Tarozi 143 kilo, 144 kilo boshlaydilar. Adashibman aka, chichaga. Chichaga adashibman. Yo'q, ortaroq kelib qoladi. Xullas, buni yoshi qancha dedingiz? Yoshi mana. Ko'rishib, sanab ishlarini. Ikkita qo'zishi bor ekan. Ikkita qo'zishi metrdan oshiqa bu, ha? Bo'yi. 1 metrdan oshiq. 1 metrdan oshiqa. Taroziz 1 metrmi? Ayağı turgan joydan 1 metr o'zi, ha? 1 metrdan oshiq qo'chqor. Qancha bu narxi aka endi? Ish qog'oziga. So'mi? Dollar, pollar deb bormaysiz, sizga so'mda aytaman. 10 million so'm. 10 million so'm. Oddiy. Oddiy. Nega kerak? 10 million so'm. Kelishiring joymi, bo'lishimi? Bo'lishim. Oxirgi narx, ha? 10 million so'm. Chiqaring buni endi, ko'raylikchi bir. 10 million so'm ekan. Nega kerak qo'chqor narx? Bunday qo'ylar yo'q qolar ekan buning ichida. Qattaligini qarang, mashallah. Xullas 10 million so'mga Toshkentgacha olib borib beriladi. Ha, Jahongir aka? Xullas. 6 tasini 5 milliondan dedingizmi? 6 avg'on. 6 ta avg'on 5 milliondan. 5 milliondan dedingiz, ha? 3 ta arashani 4,5 million. 3 ta arashani 4,5 milliondan. Hammasini taroziga, masalan, kattadan tashqari 9 tan olganingizga, taroziga olganingizga 50 dan o'tib berasiz. O'tib beraman. O'tib beriladi. Akalar shu qo'ldan kelgancha semga qildik. Xato nuqsonlar bilan afg'onlar o'zi bir-birini topadi o'zi. Topadi. Terlish oling, qani. Kat akasini oldingiz. Yo'q, yo'q. Nomerni aytib oling bo'lmasam. 99 li 040 11 81 33 li 642 99 akalar kelaverasizlar. Har doim qo'yib o'tadi, yil 12 oy qo'yib bo'ladi, xudo xolasa. Hammalaringiz sog' bo'lib turasizlar. Like bosib turishadi, kommentariyalarni banglatasizlar. Akalar, xudo xolasa hammamizga shunday qo'ylar nasib qilsin, salomat bo'linglar.